COVID-19 pandemiyasi hamon davom etmoqda. Unga qarshi kurashning eng samarali usuli xalqaro hamkorlik. Ekspertlarning ayni fikrlari Tashkent viloyatining Qibray tumanida bo'lib o'tgan xalqaro tadbirda alohida ta'kidlandi. Ushbu manzildagi oilaviy poliklinikaga Yevropa Ittifoqi, Germaniya, Fransiya, Italiya, Ruminiya va Latviyaning O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchilari, UNICEF va Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining yurtimizdagi vakolatxonalari rahbarlari tashrif buyurib, COVID-19 ga qarshi vaksinatsiya jarayonlari bilan yaqindan tanishdilar. Hozirgi reportajimiz shu haqda. Vaksina olishga O'zbekiston xalqining munosabati qanday? Xalqaro ekspertlar tibbiyot muassasasida mazkur jarayonlarni kuzatdilar. Ayni paytgacha yurtimiz aholisining 57% vaksinaning birinchi dozasini olgan. Hozirda emlanayotgan odamlar soni kuniga 250 ming nafarga yetmoqda. Birgina Toshkent viloyatining Qibray tumanini oladigan bo'lsak, barcha aholi yashash joylarida emlash punktlari tashkil etilgan. Natijada qamrov 60% dan oshdi. Bunda O'zbekistonning xalqaro hamkorligi samarasi o'laroq yetkazib berilayotgan vaksinalarning o'rni juda muhimdir. Chunki sir emaski, butun dunyo mamlakatlariga vaksinalar teng taqsimlanmayapti. Bu esa Jahon sog'liqni saqlash tashkilotini tashvishga solmoqda. Bu haqida Covax Global fondi o'z dasturida bayon qilgan. Aynan mana shu xalqaro tashkilot hamkorligida O'zbekiston bugungi kunda o'z aholisiga 6 xil turdagi vaksinani taklif qilmoqda. Bunday imkoniyat dunyoning sanoqli davlatlaridagina mavjud. While the world was facing the COVID crisis, also Uzbekistan ko'rinib turibdiki, O'zbekistonda vaksina jarayonlari Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyalariga to'liq mos ravishda amalga oshirib kelinmoqda. Esingizda bo'lsa, o'tgan yil iyul-avgust oylarida butun dunyo pandemiya xavotiri bilan yashagan paytlarda ham, so'ngra yaqindagina koronavirusning delta shtampiga qarshi kurash jarayonlaridan ham O'zbekiston talofatsiz chiqdi. Bunga o'z vaqtida ko'rilgan choralar asos bo'ldi deb hisoblayman. Buning uchun mamlakat rahbariyati va tibbiyot xodimlariga o'z minnatdorligimni izhor etaman. Ayniqsa emlash paytida birinchi galda keksalar, nogironlar, mehnat migratsiyasidan qaytganlar va ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamga jiddiy e'tibor berilayotganligi tahsinga sazovordir. Biz Fransiya va Germaniya hukumati tomonidan taqdim etilgan vaksinalarni joylarga tarqatish jarayoniga yig'ilib turibmiz. Bu ham xalqaro hamkorlikning muhim ekanligini ko'rsatib turibdi. Vaksina odamlarni virusga chalinishini oldini oladi. Bordiyu yana chalingudek bo'lsa, kasallik yengil va asoratsiz o'tishiga erishiladi. Buning mohiyatini aholi o'rtasida keng tushuntirish lozim. Ushbu mulohazalar tadbirda mahalliy va xorijiy ekspertlar tomonidan alohida ta'kidlab o'tildi. Vaksinalardan teng ravishda foydalanish imkoniyatini ta'minlash uzluksiz majburiyat, birgalikdagi sa'y-harakatlar va global birdamlikni talab qiladi. Yevropa Ittifoqi va unga a'zo davlatlar va boshqa hamkorlarning dasturi doirasida COVID-19 ga qarshi vaksinalarni yetkazish bo'yicha beg'araz yordam va katta moliyaviy qo'llab-quvvatlash tufayli biz O'zbekistonda bunday hamjihatlikning guvohi bo'lib turibmiz. Shuni ma'lum qilmoqchimanki, yaqin o'rtada O'zbekistonga yana 800 ming dozadan ziyod Pfizer, 1 million 700 ming doza Sinovac, 660 ming doza AstraZeneca vaksinalari olib kelinadi. Vaksinatorlar va mutaxassislarning tinimsiz sa'y-harakati tufayli COVID-19 ga qarshi vaksina olishi lozim bo'lgan aholi orasida tushuntirish ishlari ko'lami kengaytirilmoqda. Bunga mehmonlar vaksina olish maqsadida poliklinikaga kelgan aholi bilan suhbatda yana bir bor guvoh bo'lishdi. Vaksinalarga bo'lgan talabni kuchaytirish va emlash borasidagi ikkilanishga olib keladigan noto'g'ri ma'lumotlar va qarashlarni bartaraf etish uchun aniq misollar keltirildi. Shu paytgacha mana O'zbekiston hududida bizning Toshkent viloyatimizda 5 xil turdagi vaksina ishlatilib kelayotgan edi. Bugun mana ertalabdan Sinovac vaksinasi ham yetib kelib, mana 6 xil turdagi vaksinani ishlatish biz imkoniyatiga ega bo'lmoqdamiz. Mana shu koronavirus infeksiyasi yosh bolalarni ham chetlab o'tgani yo'q. Shu o'rinda ota-onalarda savol tug'ilyapti. Ya'ni 12 yoshdan oshgan bolalarni emlash majburiymi yoki ixtiyoriymi? Ixtiyoriy. Mana shu Pfizer vaksinasi 12 yoshdan oshgan bolalarni ham mana shu ixtiyoriy ravishda emlash imkoniyati borligini ko'rsatib berdi. Mana shu amaliyot jarayonida ko'rdikki, 12 yoshdan oshgan bolalarni shu vaksina bilan emlanishda ularda qator mana shu immunitet kuchlari paydo bo'lganligi va mana shu organizmni mana shu infeksiyaga qarshi kurashish kuchlarini oshganligiga amin bo'ldik. Hozirda Qibray tumanidagi mazkur oilaviy poliklinika va boshqa barcha tibbiyot muassasalari va mahallalarda vaksinaning ahamiyatiga bag'ishlangan targ'ibot tadbirlari davom etmoqda.